Assalomu alaykum, assalomu alaykum. 200 kvadratli qozonxonamiz bilan sizlarni tanishtiramiz. Birinchi mehmonxonamizdan boshlaymiz. Mana тёплый пол dan bo'lgan bu xonamiz. Ikki слой стяжка qilingan, tagi ham, usti ham. Faqat тёплый пол bo'ldi, radiator shart emas. Unga hojat ham yo'q. Hozir ikki etaj bu yerda. Birinchi etajimiz mana кухня miz. Kafel tagida тёплый пол imiz bor. Radiatorimiz лучевой bo'lgan, issiq suv, yaxday suvimiz. Bu kollektorimiz radiatorlarga bo'lingan. Ikkinchi etaj va birinchi etajga tarqalgan. Bu yerda radiatorimiz mana ko'rib turganingizdek панельный bo'lgan. Shu osmon, shu yurt uchun, tinchligimiz uchun, ota yurt uchun. Oh, no. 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 Mana bu yerda раковина miz turibdi. Qo'l bitni bemalol yuvadigan sharoitda ajoyib раковина qo'yildi. Tillacha rangli. Xo'sh, bu qozonxonamiz. Qozonxonamizda буферный ёмкость imiz 160 litrli, Neo brendiga tegishli. Juda ajoyib ekan. Mana temperaturasini 50 gradusga ko'tardi. Bu albatta 5-6 minut taxminan. 5-6 minutda ko'tardi. Yevrohot эндоконтур imiz кондиционный, yaxshi. Расширительный bakimiz mana bu yerda turibdi. Va achchiq tosh filtrimiz bu заправка ga bu. Эндоконтур da заправка qilish uchun ichida toshi bilan. Va buni yonida гидроудар imiz bor. Mana ko'rib turganingizdek nikelchalik. Гидроудар imiz yaxshi. Гидроудар imizni vazifasi suvda смеситель ochgan vaqtda удар bilan urishini zarbini oldini oladi. Bu yerda группа безопасность imiz va bu yerda kran qo'yganmiz. Балансировочный kran. Балансировочный kranimiz qo'yilgan va bu yerda kollektor terilgan, issiq suv va yaxday suv лучевой sistemaga va bu yerda магнитный filtrimiz подача ga montaj qilingan radiatorlar uchun. Gaz filtrlarimiz bu yerda ko'rib turganingizdek kranchalar bilan ixchamgina olib ketgan. Bu ham radiator uchun kollektorimiz. Bu ham ikkinchi etaj va birinchi etajga bo'lingan. Kollektorimiz uzoqlik qilingani uchun кухня dagi bu shu yerga montaj qilib qo'yilgan yaqinroq qilib. Дефлегматор kranimiz bu qora. Ikkita krani bilan birga komplekt. Ichida magniti bilan birga, magniti ham kuchli, o'tagina kuchli va нержавейка setkasi bilan birga. Filtrimiz kattagina Neoga tegishli. Katta filtrimiz. Yaxshi, bu ham sifati, suvni qo'yib yubormay ekan. Bir xil filtrlar suv qo'yib yuboradi bosimdan qo'rqib. Yaxshi, пресс-контроль larimiz mana. Циркуляцион nasosimiz обратка ga qo'yilgan. Va kollektorimiz тёплый пол lar uchun, barcha тёплый пол lar mana shunga ulangan. Hammom va mehmonxonamizniki va кухня niki hammasi shunga ulangan 10 talik kollektorimiz. Ajoyib tarzda ishlayapti hammasi. Расходометр li kollektorimiz. Hammasi chiroyli ishlayapti. Kollektorimiz обратка kelishi, тёплый пол li va ketishi e'tibor bermaysizlar. 10 talik kollektorimizga nomerlarni sal noto'g'ri joyga qistiribdi. Va mana bu yerda ko'rib turganingizdek балансировочный kran yana bitta qo'yilgan. Bu ham radiator uchun, bu кухня hatto ikkinchi etajga olingan. Bu yerda ham 6 talik kollektorga ketishiga, подача siga ulangan. Yelkama yelka turar har qanday vaziyatda, o'ylamas jonini ham, beradi borini ham. Normada suvni olib beradi. Bir xil normada ushlab turadi. Bu kollektorimiz тёплый пол imizga ham juda mos tushdi. 1,20 ga 1 metr joyimizdan kelib chiqqan manzara mana shunaqa bo'ldi. Qo'ldan kelgancha chiroyli chiqarishga harakat qildik. Bizani kuzatib boring, yurakchani qizartirib, qo'ng'iroqchani bosib keting. Rahmat, salomat bo'linglar. Shu osmon, shu yurt uchun, tinchligimiz uchun, ota yurt uchun. Oh, no.